keçe. Birinci sevgilimizni eslesek, yuragimiz tez-tez urar edi. Bugun esa uni eri o'sha ishni qilmoqda. Kecha ota-onamizdan shirinlik uchun pul so'rab yurgan edik. Bugun esa o'zimiz farzandlarimizga shirinlik olib berish uchun ishlab yuribmiz. Kecha mahalladagi bolalar bilan do'st edik. Bugun esa qo'l berib ko'rishishga ensamiz qotadi. Kecha yomg'ir yoki qor yog'sa maktabga bormas edik. Bugun esa qorni ham, dolni ham ahamiyati yo'q. Ishlashga majburmiz. Chunki o'qimaganmiz. Kecha ota-onamiz oldida bemalol yig'lar edik. Bugun esa qorong'uda ham yig'lashga uyalamiz. Uyalamiz o'zimizcha. Kecha qabristondan o'tishga qo'rqar edik. Bugun esa o'lgan ota-bobolarimizni va qadrdon do'stlarni sog'inib ko'rishga boramiz. Kecha o'ylar edik, katta bo'laman, boyib ketaman, ishlarim zo'r bo'ladi, hammasi zo'r bo'ladi. Bugun esa o'sha oddiy kechamizni yig'lab eslab o'tiribmiz. Ertaga nima bo'ladi? Ertaga nima bo'ladi? Buni eslashni o'zi dahshat. Omon bo'lsak bo'ldi. Omon bo'lsak bas.